Assalomu alaykum, qadrli sport sayti muxlislari, Dangal loyihasi navbatdagi son. Bugun Navbahor jamoasi yetakchisi, O'zbekiston futbol terma jamoasi a'zosi Jamshid Iskandarov sport ofisida mehmon bo'layaptilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Sizni yana bir marta sport ko'rib turganimdan shaxsan o'zim juda ham xursandman, muxlislarimiz kabi. Taklif uchun rahmat. Men ham juda ham xursandman. Rahmat. Joriy mavsumda haqiqatan ham karyerangizda yaxshigina o'sish bo'ldi. Terma jamoadan chaqiruv oldingiz. Terma jamoada asosiy rollardan birini ijro etyapsiz. Hozir ham klubingizda haqiqiy yetakchiga aylandingiz. Bir-biridan chiroyli gollar urdingiz. Bir necha marta oyning eng yaxshi futbolchisi deb tan olindingiz. Aynan bu mavsumdagi karyerangizdagi o'yiningizdagi ko'tarilish nima bilan bog'liq? Ularni hammasiga keladigan bo'lsak, menimcha o'sha 22-yilda yilning eng yaxshi futbolchisi bo'lganim sabab deb o'ylayman. Chunki yilning eng yaxshi futbolchisi bo'lish nima deydi? Juda ham qiyin. I buni ushlab turish undan ham qiyin. Chunki sizga e'tibor bo'ladi, jamoadoshlaringizdan, klub rahbariyatidan ishonch bo'ladi. I men shu ishonchni oqlashga juda ham ko'p harakat qildim. Bu narsani har doim o'zimda saqlab, o'shanga nima deydi, oldiga intildim faqat, harakat qildim. Nu nima deydi, avvalambor Xudoga shukr, omadim kelib, ana juda ham zo'r deb o'ylamayman bu yil. Nu qo'ldan kelgancha harakat qildik, yomon bo'lmadi. Nu bizda boshqacha maqsadlar edi. O'sha maqsadlarga erishganimizda men sizga to'liq aytardim. Bu yil yaxshi o'zimizni ko'rsata oldik deb. Yil boshida Navbahor Ostonovni, Temurxo'ja Abduxoliqovni va Shohruz Norxonni umuman juda ko'plab transferlarni amalga oshirdi va chempionat avvalida deyarli 70% inson muxlislar, ya'ni va mutaxassislar ham shu bilan birgalikda aynan Navbahorni birinchi raqamli favorit deb ko'rayotgandi Superliga g'olibligi uchun. Nima bo'ldi Navbahorga? Qayerda nima xato ketdi? Nima yetishmadi? Namangan xalqi juda kutgan o'sha chempionlikka. Aytganingizda ham juda ham kuchli, ana saviyali futbolchilarni taklif qilishdi. Bundan nima dedi? Biz ham juda xursand bo'lganmiz. Endi biz ham xohlardik, biz ham harakat qildik, o'sha bizga zadacha qo'yildi. Chempionlik bo'lish. No, bu narsa bo'lmadi. Chunki biz aytgandek, ili kimdir aytgandek bo'lmas ekan, avvalambor Xudo. No, biz harakat qildik, qo'ldan kelgancha nasib qilmayapti bizga. Nima deb o'ylaysiz, Navbahor Superligada 3-chi o'ringa loyiqmidi, undan balandroqqa loyiqmidi yoki 3-chi o'ringa ham loyiq emasmidi ko'rsatgan o'yinidan kelib chiqib? Yo'q, men sizga 100% ayta olaman, 1-chi o'ringa ham loyiq edi. No, endi nima dedi, o'sha chempionat davomida har xil yaxshi yomon momentlar bo'ldi. O'shaning uchun biz hozir 3-chi o'rinda tugatdik. Nima yetishmadi deb o'ylaysiz asosiy maqsadni amalga oshirishga? Endi hozir bu narsaga men bu narsa deya olmayman, chunki bizda trenerskiy shtab bor. No, o'yinlar ham juda ham ko'p bo'lib ketdi. Jarohatlar bo'ldi. Jolti, Krasni, shunaqa narsalar ham ko'p rol o'ynadi. Bu narsalar ham xalaqit qildi. Nima deb o'ylaysiz? Paxtakor startni juda yomon boshlaganiga qaramasdan 11-chi o'rindan tepaga ko'tarilib, yakunda baribir yana oltin medallarga ega chiqdi. Paxtakor hozir O'zbekistondagi barcha jamoadan kuchlimi yoki boshqa jamoalar o'z o'yinini yuta olmagani evaziga Paxtakor chempion bo'layaptimi? Qatorasiga 2-chi mavsum. Avvalambor nasib qilgani ham omad. Chunki biz ham yaxshi boshlovdik. Keyin boshqa komandalar ham yaxshi boshlovdi. O'sha aytib o'tganingizdek, biz o'zimizni mana o'yinlarimizda ko'p xatolar qilib, ko'p ochkolar yo'qotib qo'ydik kerakli vaqtda. O'shani evaziga deb o'ylayman. Paxtakorning chempionligini qanaqa baholaysiz? Men tabriklayman. Nu, chempion bo'lishdi. Hech kim nima dedi, o'sha aytib o'tganingizdek, bizdan kutishuvdi, biz ham harakat qildik, nu oxirida Paxtakor chempion bo'lib ketdi. Chunki ularga nasib qilgan ekan. Ularni chempionligini asosiy 3-ta omili nima deb o'ylaysiz? Nima deb o'ylayman? Shu oxirigacha harakat qilib kurashishdi. O'shani evaziga bo'ldi deb o'ylayman. Endi ularning ichida nima bo'lishini men endi
Bilmiyorum de. Çünkü ben başka cemaatim. Ha, Navbahor jamoasi muxlislari juda uzoq kutishdi chempionlikni, ayniqsa yil boshida va umuman Navbahor futbolchilari muxlislarni shuncha qadar kutayotganini bilardi. Masalan, juda ham yaxshi bilib turardi butun murabbiylar, shtab, rahbariyat, futbolchilar va o'sha Superligada chempionlikka imkoniyati yo'qotilgan o'yindan keyin qanaqa holat, nimani his qildi futbolchilar? Kiyinish xonasida o'zimman o'zaro suhbat chog'ida. Endi bu narsani aytsam, chunki o'tgan yili ko'rdinglar, Navbahor harakat qildi. Ano birinchi o'ringa chempion bo'lishlikka maqsad bor edi o'tgan yili ham. O'tgan yili qo'ldan kelmagandi. İkinci o'rinda tugatuvdi. Yomon bo'lmagandi. Bu yil ham shunaqa maqsad qo'yildi, o'sha futbolchilar taklif qilindi. Qo'ldan kelgancha harakat qildik. Bu yil ham nasib qilmadi. Nu nima deydim? Juda ham alamli narsa, buni tushuntirib aytib berish juda ham qiyin. Chunki yetta muxlislar, viloyat hokimi, ular futbolni juda ham yaxshi ko'rishadi. Juda ham muxlislar ko'p kirib ularning maqsadi o'sha bir marta bo'lsa ham O'zbekiston chempioni bo'lish. Shu u narsalarni biz ham futbolchilar his qilib turamizda. Nu nasib qilmadi, shu narsani qila olmadik. Juda ham alamli bo'ldi bu yil. Kubokdagi ishtirok ham kutilmaganda erta tugadi. O'sha penaltilar seriyasi bilan yakunlandi, adashmasam. Navbahor jamoasi o'sha hamma anonda o'yinlarda maqsad faqat yutish, chempion bo'lish. O'sha ko'proq uzoqroqga borish. Masalan, o'sha Chempionlar Ligasida mana nasib qildi, guruh bosqichidan chiqildi. Kubokda ham o'sha chempionlik maqsad qo'yilgan, O'zbekiston chempionatida ham bu yil faqat bittasini uddaladik. U ikkalasini uddala olmadik. Nu bu alamli. Xo'p, ayni damda hozir Navbahor jamoasida shunaqa vaziyatki, siz ham men ham bilmaymiz ertaga nima bo'lishini. Ertaga yana Ostondagi Oston Urunovdagi yaxshi futbolchi chaqirilishi, siz ortga qaytishingiz, yana yangi legionerlik kelib, yana bir harakat qilib ko'rishingiz mumkin Navbahor. Va shu bilan birgalikda asosiy futbolchilarga ruxsat bergan holda jamoani yoshartirishi ham mumkin. Sizni fikringiz bo'yicha qaysi biri Navbahor uchun foydaliroq bo'ladi shu ikki tanlovdan? Nima deydi, nimadir deya olmayman. Nu o'zimdan kelib chiqib aytishim mumkin. Masalan, Navbahorda o'zingiz bilasiz, yetti juda ham futbolni yaxshi ko'rishadi Namangan viloyatida. Men o'ylayman, yetti hech kam bo'lmaydi. Bundan kam bo'lmaydi. Men ham ularga talab qolardim o'sha maqsadiga erishish uchun harakat qilishlarini. Endi oldimizda vaqt bor, hammasini vaqt ko'rsatadi. Ertaga nima bo'lishini. Xalqaro maydon haqida fikr bildirdingiz. Aynan shu mavzuga o'tamiz endi. Haqiqatan ham Navbahor bu yil juda ham yaxshi ishtirok etdi ochiq yilda. Superligadan farqli o'laroq xalqaro maydonda Navbahor kuchliroq ko'rindi. Buni sababi nimaga? Ya'ni sababi nima demoqchiman? Buni sababi nima deydi? O'tdi uji boshqacha darajada futbol, boshqacha uruvin. Bola kak bitta bo'lib maqsad qo'yildi guruh bosqichidan chiqishga. Bizda Al Hilol bilan o'yin bo'ldi Saudiya Arabistonida birinchi o'yin. O'sha o'yindan keyin ham menimcha bolalarda ishonch o'ziga uyg'ondi yaxshigina. Jamoaga ham ishonch uyg'ondi jamoada ishonch. O'shani evaziga ham biz guruh bosqichidan chiqa oldik deb o'ylayman. Al Wakra bilan o'yin, o'sha play-off o'tish o'yini bo'ldi. Qatarga bordinglar, o'yindan avval Qatar jamoasini, legionerlari haqida, murabbiyi haqida, umuman u yerda qancha puli borligi, u jamoa haqida juda ko'plab ma'lumotlar paydo bo'ldi. Biz o'zimiz ham rasmiy yozdik va bir qarashda Navbahor o'yinda yaqqol outsiderdek ko'rinayotgandi tashqaridan qaraganda. Lekin maydonda g'olchilar haqiqatan ham raqibdan yaxshiroq o'ynab, haqli ravishda g'alaba qozondi. Endi savol shundan iborat. O'yindan oldin sizlarni, ya'ni sizlarga qanaqa motivatsiya berilgandiki, 120 daqiqa davomida ancha baquvvat va kuchli jamoaga qarshi yaxshi o'yin ko'rsatdi Navbahor. Bu bitta o'yindan iborat edi. Yo, u yoqli, yo, bu yoqli bo'lardi. Bitta o'yinda har doim qiyin bo'lgan, chunki bilib bo'lmaydi kim yutishini. Chunki shu 90 minut hal qiladi. Yo chiqasiz, yo qolib ketasiz. Bizda shu maqsad va zadacha qo'yilgandi, shu guruh bosqichiga chiqish. O'sha maqsadni biz bolalar trenerski shtab bilan birga maqsad qo'yildi, hamma bir bo'lib
chiqib o'ynaymiz, borimizni beramiz. U yog'i xudoda. Biz holdan kelguncha ana jamoamiz bilan harakat qildik va omadimiz keldi, yutdik, keyingi bosqichga chiqdik. Xo'p, Al-Hilol bilan o'yindan oldin menimcha yer sayyorasidagi deyarli 99.9% odam bugun Navbahorni juda yirik bo'lmasa ham mag'lubiyatga uchrashini taxmin qilgandi o'yindan oldin. Bosh murabbiy sizlarga o'yindan oldin qaysi so'zlarni aytganini eslay olasizmi hozir? Chunki qanaqadir Navbahor zaryajni chiqdi o'yinga, ya'ni o'ziga ishonch bilan chiqdi. Buni siri nimada? Birinchi daqiqadan boshlab. To'g'ri aytasiz, Osiyomizda eng kuchli klub. To'g'ri aytasiz. Tarkibda Neymar bor edi. Juda ko'plab yulduzlar bor edi. Bu Saudiya Osiyo qit'asining birinchi raqamli dunyo reytingidagi top 20 talikka kiradigan jamoa. Bu jamoani masalan mana Osiyoda mana shu finallargacha borib, milliy Osiyo chempioni bo'ladi deb ayta olasiz. Albatta. Tan olish kerak, juda ham kuchli jamoa. Buni bizga juda yaxshi bilardik. O'sha aytib o'tganingizdek, har bitta pozitsiyasida juda ham kuchli futbolchilar bor, yig'ilgan. Neymarni ham aytganingizdek chaqirishgan. Masalan, mani o'zimda ham fikrlar o'tdi. Ertaga o'yin qanaqa bo'ladi? Uchib ketmaymizmi yirik hisobda? Ha, o'sha masalan, ko'p gol o'tkazib yubormaylik degan o'ylar ham bo'ldi-da, o'zimdan ham kechdi. Menimcha bolalarda ham bunaqa narsalar kechdi-da. Lekin o'yinga ko'zni olov bilan qanaqadir juda o'ziga ishonch bilan chiqdi. Ana murabbiylar tomonidan bizga qanaqadir taktika berildi. Buni bir kun oldin trenovkalarda ham harakat qilib ko'rdik. O'sha taktikada biz chiqdik. I maqsadimiz shunaqa ediki, o'sha orqada gol o'tkazmasdan, o'sha kontr atakada qanaqadir qanaqadir vaziyatdan foydalanib ketish. O'sha maqsadda hamma harakat qildi. I ko'rganingizdek shu maqsadimizga erishdik. Aynan o'sha berilgan motivatsiyani, ya'ni o'yindan avval berilgan bo'ladi. Masalan, Samuel Baba ham bu narsaga juda usta, kerakli so'zlarni top gapirishga. Jamoaga nima deganini eslay olasizmi hozir? To'g'ri aytasiz, juda ham anu yaxshi gaplar bo'ldi, qanaqadir motivatsiyalar berildi. Nu ulasiz ham, masalan, siz anu jahon darajada eng yaxshi zo'r yulduz futbolchilarga qarshi o'ynab turibsiz-da, i Osiyo Chempionlar Ligasida. Bu narsalar kerak emas-da futbolchi uchun. Chunki uji jamoani ko'rib turibsiz, futbolchilarni ko'rib turibsiz. O'zingiz qanaqadir uji tayyorgarlik ko'rasiz. Bu komandaga. Bu ya'ni etildi, masalan, shu Samuel Babayan Vichislavichdan etildi. Buni butun dunyo ko'radi. Bu o'yinni butun dunyo ko'radi. O'zbekistondan tashqari butun dunyo ko'radi. Sizlar boringlarni berib harakat qilishingiz kerak. I har doim aytib o'tganlar bizning orqamizda O'zbekiston turibdi. Biz O'zbekiston sharafini himoya qilish uchun chiqamiz. Qo'ldan kelgancha harakat qilinglar. I biz Xudoga shukr uddaladik. Aynan o'sha uchrashuvdagi Neymarni xatti-harakatlariga fikringiz qanaqa? Neymarga keladigan bo'lsak, juda ham kuchli futbolchi, tan olish kerak. O'sha o'yin paytida ham sezildi. Nu Abror Ismoilovga qilgan ishi masalan. U ishga keladigan bo'lsa, menimcha qizil kartochka bersa ham bo'lardi. U qanaqadir bizani mensimadi. O'zbek futbolini ili bizani jamoamizni mo'sht hurmat qilmadi, shunaqa o'ynadi. Nu o'yin paytida mo'sht o'zining fikri o'zgargandir. O'zgargan bo'lsa kerak bir-biridan keyin. O'zgargan bo'lsa kerak. Mo'sht agar jarohati bo'lmaganda O'zbekistonga ham kelardi. Isbotlagan deysiz-da. Xo'p, mana ochiq haqida gaplashyapmiz. Endi bir-bir mavsumni eslaymiz-da, chunki yaxshi bir mavsumni tugatdingiz. Keyin Namanganda Mumbai City bilan o'yin. Nima bo'ldi birinchi taymdan avvalga? Avtopilotda yurdi butun jamoa. Mumbai Cityga keladigan bo'lsak, hamma aytishi mumkin, to'g'ri, Hindiston o'tdi, qanaqa futbol, kriketku rivojlanmagan deb aytish mumkin. Lekin o'zingizlar guvohi bo'ldinglar, yaxshi shakllangan jamoa. Keyin yaxshi darajadagi legionerlari bor. Zamonaviy futbol o'ynaydi. Ularni o'rganib chiqqanmiz, lekin maydonda baribir qanaqadir boshqacha bo'ldi-da. Yaxshi maydonda moslasha olmadik u jamoaga, o'rgana olmadik. Chunki qanaqadir ko'p to'yni yaxshi ushlashdi, biz kutmagandik.
bize pressing qilsa, pressingdan 1-2 marta chiqib ketdi. O'shani evaziga biz ozgina qiynalib qoldikdi. Agar O'tkir Yusupov penaltini qaytarmaganda nima bo'lardi ikkinchi taymda? Menimcha qiyin bo'lardi, no biz faqat oldinga harakat qilardik. Yaxshi O'tkir Yusupov penaltini qaytardi. Bu bizga anov bo'ldi-da, kuch bo'ldi oldinga. Xo'p, ikkinchi taymda siz o'yinni burib yubordingiz boshqa tomonga. Qanaqadir alohida ko'rsatma bo'ldimi murabbiylar shtabi tomonidan ikkinchi bo'lim uchun? Chunki Navbahor ikkinchi taymda ikkinchi zonada juda ham yaxshi o'ynadi maydonda. Bosh murabbiyimiz bizga aytdilar, biz o'z maydonimizda o'ynab turamiz, bizga faqat g'alaba kerak, o'shaning uchun hamma tezroq oldinga o'ynaymiz deb. I menga ham aytildi, ko'proq o'sha vaziyat bo'ldimi, varatiga tepdi. Bu qanaqadir kep qoldi, tepdim, gol bo'lib ketdi. Aynan shu narsa o'yinni burib yubordi, bilgan bo'lsangiz boshqa tomonga. Bundan juda ham xursandman. Raqibni biroz shashib tushib ketdi, keyin pressing qilmay qo'ydi. Endi mayli, o'yin tahliliga o'tmaylik. Lekin bir narsa meni juda qiziqtiryapti, aynan mana shu mavzuda. OCL Superligadan kuchliroqmi, kuchsizroqmi o'yin darajasi bo'yicha? OCL kuchli. Unda nimaga OCLda Navbahor yaxshi o'ynab, Superligada mana shunaqangi ishonchli o'yin namoyish eta olmadi? Superligada juda ham ko'p o'yinlar kelgan, har xil bizda ham Superliga juda ham kuchli, men anu kuchsiz demayman. Bizda ham kuchli, anu shakllangan jamoalar bor, juda ham zo'r futbolchilar bor, juda ham ko'p bizda ham. Nu anu yil davomida o'ynaysiz-ku. Yil davomida har xil jamoaga har xil tayyorgarlik ko'rasiz. Ya'ni yil davomida jamoangizda muammolar bo'ladi. O'sha aytib o'tgandek, jarohatlar, qizil kartochka, sariq kartochka, shunaqa narsalar muammo bo'ladi. O'shani evaziga Superligada qiyin bo'ladi. Aytdi, masalan, o'sha bitta jamoa bilan guruhda 2 marta o'ynaysiz. Unga tayyorgarlik ko'rsangiz bo'ladi-da. Masalan, bitta o'yinga yaxshi tayyorgarlik ko'rsangiz bo'ladi. Uyda o'ynaysiz, ham ularda o'ynaysiz. O'shanga qarab taktika qo'yiladi. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Eron jamoasi bilan birinchi o'yin juda ham og'ir o'tdi sizlar uchun, Namangandagi o'yin. Lekin mehmonlar juda osonlik bilan g'alaba qozondilar. Buning sababi nimaga? Sababi nimada? Eron jamoalarini endi yaxshi bilasiz, jismoniy tayyorgarlik evaziga o'ynaydi ko'pincha. Ular hech qachon o'zini o'zi taslim bo'ladigan jamoalar emas. Biz bilardik qiyin bo'lishini, o'yin paytida shuni sezdik, bildik, qiyin bo'ldi. Nu biz qo'ldan kelgancha harakat qilib 3 ochkoni oldik. Mehmondagi yirik hisobdagi g'alabaning sababi nima? Mehmondagi tezroq gol urdi. O'shani evaziga ham menimcha o'ylayman, ishonch yanada paydo bo'lib, shu 3-1 hisobida yutdik. Nima deb o'ylaysiz? Aynan mana shu byudjet, hozirgi tarkib, mana shu e'tibor, rahbariyat tomonidan yaratib beriladigan mana shu usloviya deyiladi futbol tilida, sharoitlar. Ya'ni 2-3 yil saqlanib qolishi to'g'ri qaror bo'larmidi yoki jamoani yoshartirish optimalroq versiyami keyingi Navbahorning qadami uchun? Endi muxlislar ham nima deydi, kuchli jamoani, chempionlikka kurashadigan jamoani xohlaydi. Men o'ylayman, bundan past bo'ladi deb o'ylamayman. Agar past bo'lganda ham muxlislar bunga qarshilik qilsa kerak. Men endi xohlardim o'sha maqsadlarga erishish uchun harakat qilib ko'rishlarini. Ya'ni chempionlik uchun yana harakat qilishni davom etish kerak deb hisoblaysiz? Shunaqa. Mana ayni bu narsa qiyin, to'g'ri. Nu harakat qilib ko'rsa bo'ladi. Mana masalan, jamoaga yil boshida eng katta byudjetga ega klub, futbolchilarga eng katta maosh to'laydigan klub, shu va shunga o'xshash yorliqlarni yopishtirib qo'ydi ommaviy axborot vositalari, shu jumladan biz ham bu haqida yozdik. Bu haqiqatan ham katta loyiha edi byudjet jihatidan. Va nima deb o'ylaysiz, 2 yilda chempionlikka erishish mumkinmi shunaqa byudjet bilan O'zbekistonda? Endi hamma narsa bo'lishi mumkin. Nu 2 yilda mana nima deydi, o'sha maqsadga erishib bo'lmadi. Nu yana harakat qilib ko'rsa bo'ladi-da. Kimdadir o'xshab ketishi mumkin 1 yilda, 2 yilda, a kimdadir vaqt kerak bo'ladi, 4 yil, 5 yil, 3 yil. Shunaqa-da, buni hech kim bilib bo'lmaydi.
Ana oldun ne obinerse diyor musunuz di? İrtiki kim champion bolishini bilmiyorsunuz di mesela. Sizin için Super Liga diki, jari mevsim diki, en yaxshi futbolchi kim? En yaxshi futbolchi mi? Super Liga'da. Bize de juda ham ko'p futbolchilar. Nega bittasini aytsam-chi? Nu men o'zimga keladigan bo'lsak, o'zim fikrim Oston Urunov bu yil o'zini yaxshi ko'rsata oldi. Yaxshi sport formasiga kira oldi. Buni milliy terma jamoada ham ko'rdinglar, O'zbekiston chempionatida ham va o'sha liga chempionatida ham. Eng kuchli murabbiy bu yilgi Superliga degan. Endi juda ham qiyin savol. Oson savol bo'lmaydi-ku bizda. Men uchun Samuel Babayan. Kubok titmagan bo'lsa ham, Superligada g'alaba qozonmagan bo'lsa hammi? Men uchun shunaqa. Nu qachondir yutgan-ku, i mo'sh bundan keyin ham yutar. Bizda kuchli hamma murabbiy. Nu hozirgi kunda men uchun shular. Siz esa o'z versiyangizni albatta yozib qoldiring, sizning versiyangiz bo'yicha eng kuchli murabbiy haqida. Xo'p, Superligada joriy mavsumda kim sizni hayron qoldirdi? Qaysi futbolchi? Umuman kutmagan edingiz. To'g'risini aytaman, bunaqa futbolchi ko'rmadim. Bu yil. Ko'rmadingiz? Yo'q. Kimdir hayron qoldirib chiqqani yo'q. To'g'risi, agar bo'lganda tan olib yetardim. O'zingizni Superligadagi bu yilgi ishtirokingizdan ko'nglingiz to'ldimi, to'lmadimi? Yo'q, to'lmadi. Agar chempion bo'lganimizda ili shu kubokni olganimizda mo'sht azgina to'lardi. Chunki maqsadimiz shu edi. Bundan bir yil avval suhbatlashganimizda hali sizni Srechi Katanis terma jamoaga chaqirmagan edi. Ana shu haqida ham biroz gaplashgan edik. Va mana oradan bir yil yaqin vaqt o'tdi va qarabsizki, hozir terma jamoaning asosiy futbolchilaridan birisiz. Siz nima bilan Srechi Katanisni e'tiborini torta oldim deb o'ylaysiz? Milliy terma jamoa a'zosi bo'lish bu juda ham yoqimli har bitta futbolchi uchun. Shu masalan 2 yildan beri O'zbekiston Superligasida o'ynab yurgan bo'lsam, o'sha o'yinlarimizni yaxshi kuzatgan deb o'ylayman. Nu biz ham qo'ldan kelgancha shu 2 yil davomida harakat qildik. Biror narsamni endi qanaqadir men o'zim etib o'ta olmayman. Endi ularni o'sha milliy terma jamoa bosh murabbiyidan bilsa bo'ladi. Chunki ular ko'rib tanlab olishadi. Chaqirishadi. Hozir terma jamoamiz jismoniy kuchga tayangan futbol o'ynayapti. Joy kelsa 3 ta himoyachi bilan, joy kelsa 4 ta himoyachi bilan yuqori pressing qilyapmiz o'yinlarda. Va bu bizni terma jamoalarimizga begona bo'lgan narsa aslida o'zi. Mana bunaqangi agressiv futbol o'ynash. Bu futbolda o'zingizni qanaqa his qilyapsiz? Yo'q, hozirgi futbolda masalan hamma murabbiy talab qiladigan narsalar o'sha himoyada, oldida ili kutib olish. Nu bizga ham nima deydi? Futbolchimiz shu murabbiylar aytgan narsani qo'ldan kelgancha harakat qilib o'ynab yuramiz. O'zuman Srechi Katanisni murabbiy sifatida imkoniyatlariga qanaqa baho qo'yasiz? Men o'ylayman, xudo xohlasa mana oldimizda Osiyo chempionati turibdi. Mana shu Osiyo chempionatida milliy terma jamoamiz yaxshi o'yinlar ko'rsatib qanaqadir sovringa erishamiz degan umiddaman. Mana terma jamoaning bugungi o'yiniga fikringiz qanaqa biz hozir ko'rsatayotgan o'yinimizga? Chunki siz bundan avvalgi o'sha to'p nazoratini yaxshi ko'radigan, dominant futbol o'ynaydigan O'zbekiston terma jamoasida ham o'ynagansiz. Keyin o'sha bundan avvalgi avlod bilan ham o'ynagansiz. Shundan kelib chiqib savol beryapman. Hozirgi o'ynayotgan futbolimizni qanchalik zamonaviy deb o'ylaysiz va qanchalik bizga mos keladi deb o'ylaysiz? Taktikaga keladigan bo'lsak, zamonaviy taktika o'sha ko'p Yevropalarda ko'rasiz, o'zimizni chempionatlarda ham o'ynashadi jamoalar bor. Hozir mana o'zingizlar guvohi bo'lib ko'rib turibsizlar. Shu paytgacha shu taktika bilan yomon bo'lmadi milliy terma jamoamiz. Yaxshi o'yin ko'rsatib kelyapti. Bundan avvalgi terma jamoalarimizga sira o'xshamasligi rostmi yo tashqaridan shunaqa ko'rinadimi? Yo'q, o'xshamaydi, chunki har bitta murabbiyning o'zini futbolga qarashi bor-ku, taktikasi bor. Bilinib turibdi, o'sha Yevropadan kelgan murabbiy o'zini fikri, o'zini o'yin uslubi, taktikasi bor. U mashg'ulotlar chog'ida do'stdek tutadimi futbolchilarga yo diktatordek chekkadan tomosha qiladimi vaziyatni?
hammaga bir xil i o'sha kuzatadi ham i trenovka jarayonlarida ham qatnashadi. Shunaqa. Siz Svetcha Katanitsni o'zim ishlagan eng kuchli murabbiy deb ayta olasizmi? Bu kuchli murabbiylardan bittasi. Sizni top 3 ta eng kuchli murabbiy deb hisoblaydigan karyerangizdagi Katanits bormi o'sha top 3 likda? Juda ham qiyin savol. Biz shundan sizga deyarli qiyin savol bermayapman. Hammasidan chiqib ketasiz. O'pishi-o'pishi javob berib. Yo, bunisi qiyindi. Nuqta bir harakat qilib ko'raylik. Osiyo chempionatida ko'rsatadi hammasini. O'shanda bilib olamiz. Nu hozirchachi, hozircha top 3 ta bormi? Hozircha da yaxshi bor. Top 3 ta o'zi kim birinchi o'rinda sizda? Bu savolingizni bermasangiz bo'lmaydimi? Yo, bo'lmaydi. Murjalol aka bilan ham ishlaganman. Bilaman. Samvel aka bilan ham ishlaganman. Ko'p murabbiyda. Yo, bittasi. Jamshid Iskandarovning reytingida birinchi o'rinda kim turadi? Samvel Babayan Vyacheslavich. Chunki sababini aytaman. Albatta. Ular murabbiy bo'lgan paytida men O'zbekistonda 2 marta eng yaxshi futbolchini olganman. Ularni qo'l ostida. Qo'l ostida. Chiroyli javob berdingiz, mantiqan olib qararsam. Chunki haqiqatdan shunaqa-da. Paxtakor paytida o'sha 2014-yil O'zbekiston chempionatida eng yaxshi futbolchi bo'lganman. I o'tgan yili 22-yilda yana Samuel aka bilan Navbahorda o'ynab eng yaxshi futbolchini oldim. Lekin milliy terma jamoaga chaqiruvni Mirjalol akadan olganman. Birinchisini. Mirjalol akada o'ynaganman. Milliy terma jamoada chaqiruv olib, o'sha yerda o'zimni ko'rsatishga vazmoshdi bo'lganman. Xo'p, mana siz o'sha Mirjalol Qosimov davridagi terma jamoada boshlagansiz-ku. U paytda baribir o'sha katta nomlar bor edi. Odil aka Ahmedov, Azizaki Haydarov, Mahsana Berishmov, masalan Denisov o'zini prime deydi. O'sha tarkib, o'sha avlodni eslasak. Va siz bugun mana bu tarkib bilan, mana bu avlod bilan ham o'ynayapsiz. Qaysi biri kuchliroq edi? Endi to'g'risini aytaman, o'sha aytib o'tganingizdek, u yoqda juda ham katta nomli futbolchilar bor edi. Baribir men uchun ular kuchli bo'lib qoladi. Chunki chunki kuchli darajadagi futbolchilar yig'ilgandi. Nima uchun u avlod jahon chempionati yo'llanmasiga ega chiqa olmadi deb o'ylaysiz? Nima yetishmadi u avlodga? Endi men bu narsa deya olmayman chunki shaxsiy fikringiz. Har doim shu bitta gol ili qanaqadir ochko ili yutuq yetishmagan. Nu har doim bilasiz, endi O'zbekiston milliy terma jamoasi oxirigacha kurashgan. Endi omad deb qo'yilay. Omad yetishmagan. Qattadir qanaqadir ashibga. Xo'p, keyin keskinroq savol beraman. Svetcha Katanits o'sha terma jamoani bosh murabbiy bo'lganda jahon chempionatiga chiqish imkoniyatimiz osharmidi, oshmasmidi? Bunga ham u bu narsa deya olmayman. Yo'q, chiqarmidik demayapman. Ehtimoli osharmidi yoki bir xil bo'larmidi? Ya'ni Katanits o'sha davrdagi terma jamoani boshqarganda, o'sha davrdagi terma jamoani jahon chempionatiga chiqish imkoniyati oshgan bo'larmidi? Menimcha 50ga 50. Terma jamoaga ancha tanaffusdan keyin keldingiz, bir muddat chaqirilmadingiz va tanaffusdan keyin keldingiz. Murabbiylar, nomlar, ijrochilar o'zgarib ketgan edi. Va bugungi terma jamoaning asosiy kuchi nimada deb o'ylaysiz? Avval shaxslarga tayanib o'ynaganmiz. Odil aka Ahmedovni biroz yutgan o'yinlar bo'lgan. Masalan deylik. Va bu terma jamoaning asosiy kuchi nimada hozirgi? Endi har doim har bir futbolchi his qilib kelgan. O'sha nima dedim, milliy terma jamoada o'ynab, o'sha jahon chempionatiga chiqish. Men hozir ko'rib turganim, o'zimni fikrim hozir shu maqsad ko'proq, ya'ni chiqishni istak ko'proq chiqishga. Ko'proq. I hozirgi kunda anu vazmoshsiz ham bor. Chunki 8 ta terma jamoa chiqsa, 8.5 ta bizdan. 8.5 ta terma jamoa chiqsa, o'shani hamma his qilib turibdi. Hamma bilib turibdi, o'shani anu fikrida hamma oldinga harakat qilib turibdi. Shu deb o'ylayman. Bizni jahon chempionatiga chiqish imkoniyatlarimizni qanaqa baholaysiz? Yaqinlashib kelayotgan jahon chempionatiga chiqish imkoniyatlarimizni. Juda ham zo'r, zo'r shansimiz bor. Xudo xolasa oldan kelgancha harakat qilib shu maqsadimizga erishamiz. Futbolimiz o'syapti deb hisoblaysizmi?
Albatta, o'sha yapti. Nimada sezyapsiz buni? Chunki jamoalar o'z ustida ishlab, ana yaxshi sifatli futbolchilarga qarab o'sha chaqirib, oldinga intilishyapti. Lekin futbolchilarga yaratilgan sharoit, klublardagi moliyaviy holat, oyliklarni ba'zida bo'lishi, ba'zida bo'lmasligi, ko'tarma pullarini kayfiyat bor deb berilib, boshqa payt berilmasligi, shu va shunga o'xshash 10 yildan beri davom etib kelayotgan muammolar hozir ham bormi? Sharoitlarga keladigan bo'lsak, endi har doim bo'lib turadi, yaxshi yomon tomonlari aytib o'tganingizdek, unaqa narsalar yo'q emas. Nu Xudoga shukr, nima deydi? Kak eshitasiz, bilasiz, qop ketmayapti o'sha masalan futbolchilarning qanaqadir pullari. Nu qanaqadir bo'ladi, ana oyliklar ushlanib qoladi 1 oy, 2 oylik, 3 oy. Nu lekin qop ketmayapti. Nu har doim menda bo'lgandi kamchiliklar. Terma jamoa hozir oxirgi o'yinlarga e'tibor qaratsak, xarakter shakllanayotgandek tuyulyapti. Iron bilan o'yin, Meksika bilan o'yin, Turkmaniston bilan o'yin. Buni sababi nima deb o'ylaysiz? Buni sababi shu maqsad. Maqsad bor, shuni hamma his qilib turibdi. O'sha maqsadda oldinga qarab hamma intilib turibdi. Chunki hozirgi kunda har bitta jamoa bilan o'ynasa bo'ladi. Shuni hamma tushunib bilib turibdi-da, har bitta o'yinga o'sha tayyorgarlik ko'rinib, masalan, biz hech kimdan kam emasmiz deb tushib o'ynab, mana yaxshi isbotlab ham turibmiz. Bugungi terma jamoani 3 ta so'z bilan ta'riflang hozirgi holatini. O'sha birinchisi shu maqsad, ikkinchisi birdamlik. Hozirgi kunda masalan faqat futbolchilar ham emas. O'sha milliy terma jamoada kim ishlasa, ularda ham maqsad bor. O'sha intilish bor. O'sha jahon chempionatiga. O'sha ham deb o'ylayman. Ortda qolgan 2 yil davomida Namanganda nima topdingiz, nimani yo'qotdingiz? Xudoga shukr, hech bir narsani nolamayman, yomonlamayman. Navbahorda juda ham 2 yil juda ham yaxshi mavsum o'tkazdim. Bundan juda ham xursandman. Endi shu jamoaga qo'ldan kelgancha harakat qilib o'ynadim. Nolamayman. Lekin bitta narsa, o'sha juda ham xohlardim, maqsadim bor edi shu jamoada chempion bo'lib, ismimni qoldirib ketish. Bitta shuni narsani ayta olaman. Shuni uddala olmadim. Hayotingizda burilish yasagan voqea. Men o'ylayman, Koreyaga borganim. Qaysi tomonga burilish yasadi? Koreyaga borganimdan keyin, legioner bo'lganimdan keyin o'ziga yarasha bosimi bor ekan. Etdi o'z yurtingizdan uzoqroqda bo'lib, qanaqadir boshqacha o'ylab, boshqacha fikrlab i boshqacha maqsadlar qo'yib harakat qildim. O'sha yerda ancha nima deydi, har tomonlama ulg'aydim. Karyerangizdagi 3 ta eng qadrdon golingiz. Har bittasi qadrli. Eng esda qolarli 3 tasi unda. Esda qolarli. Chiroyi bilan aytsam bo'ladi. Farqi yo'q. Siz qanaqa versiyada aytasiz? Esingizda qolgan chiroyi bilanmi, o'zgachaligi bilanmi? Chiroyi bilan ayta olaman. Bo'l. Hozir mana hayolimga kelgan, o'tgan yili AGMK bilan o'ynaganmiz. AGMK maydonida. Agar bilsangiz, ustidan urgan parashyut. O'sha golni ayta olaman. Yana 2 tasi? Yana 2 tasi, bittasi mana hozir Mumbai City darvozasiga urilgan gol jarimada. Jarimadan urganim. Xo'p, yana bitta? Yana bittasini 2014 yili Paxtakorda o'ynab yurgan paytimda Nasaf darvozasiga urganman. Nasaf maydonida. O'shani ayta olaman. O'shanda Eldor Suyunov maratada turdi. Bir-bir o'ynaganmiz. Futbolchi futbolni yakunlagandan keyin jamiyatdan uzilib qoladi degan gap to'g'rimi, noto'g'rimi?
Endi hammada har xil. Endi eshitasiz. Masalan, kimdir shu futboldan uzoqlashib qoladi. Kimdir mushti futbolda bo'ladi. Aytganingizdek, unaqasi ham bor, bunaqasi ham bor. Xo'p, siz o'zingizni futbolchilik karyerangizni tugatganingizdan keyin qaysi sohada ko'ryapsiz? Bu narsa bo'yicha hali o'ylab ko'rmadim. Harakat qilaman baribir shu nima deydi, futbolning ichida bo'lishga. Xo'p, murabbiylikda o'zingiz sinab ko'rmoqchimisiz? Yo'q emasmi shunaqa fikr? Endi to'g'risini aytsam, oldindan bu narsa deya olmayman, lekin bu juda ham qiyin kasb. Juda ham qiyin kasb. Bunga xohish bormi sizda? To'g'risini aytsam, xohishim yo'q. Lekin aytib o'tganimdek, oldindan bu narsa deya olmayman. Bilaman, lekin juda ham qiyin kasb. Siz ayrim muddat esdan chiqdingiz, unutildingiz, jarohatlar ketgan paytingiz, o'yiningiz chiqmagan paytlari. Va so'nggi 2 yilda yana mashhursiz, yana trenddasiz, yana terma jamoadan taklif olgansiz. Mana shu 2 davr o'rtasida ko'proq odam topdingizmi yoki ko'proq insonlarni yo'qotdingizmi? Hayotingizda, atrofingizda. Avvalambor o'sha hayotimdan, futbolchi bo'lganimdan hech qachon nolamayman. Xudoga shukr deyman. Men shu paytgacha endi o'ziga yarasha hayotda o'sha past balandlik kulla bo'ladi. Xudoga shukr. O'sha qiyin vaziyatlardan ham chiqib keta oldik. Xo'p, qiyin vaziyatlarga tushgan paytingizda atrofimda ko'pchilik qolmadi degandingiz o'tgan safar intervyuda. Hozir mana hozir hammasi yaxshi sizda. O'sha hech kim qolmagan paytingizda ketib qolganlar hozir yana atrofingizga qaytib kelishga urinmayaptimi hayotingizga? Yo'q, ketib qolganlar yo'q, uji chunki qiyin. Uji ketgani ketdi. Xudoga shukr, oldimda yetarlicha ishonchli odamlar bor. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Blitzni biroz boshqacharoq olamiz, sababi Jamshid akadan so'z olish juda ham qiyin, jurnalist sifatida hatto menga ham qiyin. Lekin harakat qilamiz. Men hozir o'zbek futbolidagi shaxslarning nomini aytaman, futbolchi, murabbiy, siz uni bitta so'z bilan ta'riflashingiz kerak. Xafa bo'lib qoladi, keyin o'chirib tasha deyish bo'lmasin. Xo'p. I imkon qadar bu unga mos tushadigan so'z bo'lishi kerak degan sharti bor. Harakat qilaman. Ketdik, boshladik. Ro'ziqul Berdiyev. Shakllanib kelyotgan. Mirjalol Qosimov. Tajribali. Samvel Babayan. Ehtiyotkor. Timur Kapadze. Kelajak. Levchenko. Ehtiyotkor. Dragan Cheran. Tajriba. Jaloliddin Masharipov. Texnika. Lutfulla To'rayev. Aqlli. Mirzohid G'ofurov. Tezkor. Akmal Mazgavoy. Ayyor. Bulolxon Toshmirzayev. Kichkina. Eldor Shomurodov. To'pirar. Davron Hoshimov. Jasoratli. Lima Cruz. Kallada gol uradiganlar nima derdi? Kubikda urgan goli qalb tubida qolgan ekan-a. Masi joyini qoldiramiz qoraytirib, chunki Lima Cruz O'zbekiston Kubogi finalida Navbahorni chempionlikdan mahrum qilgan. Bo'pti, Lima Cruz. Kal. Akmal Xolmatov. Jarima zarba. Islom Kenjaboyev. Tezkor. Otabek Shukurov. Ehtiyotkor. Odil Ahmedov. Juda ham kuchli. Azim Ahmedov. O'ylash. Akmal Shoraqbedov. Fizika. Silvanus Nemeli. Kuchli. Rubin Xebay. To'pirar. Nimeli yoki Xebaydan bittasini Navbahorga olib kelish imkoniyati bo'lganda qaysi birini tanlardingiz? Surxondagi. Nimelini? Nimeli. Anzur Ismoilov. Soch. Vitaliy Denisov. Tor. Ignatiy Nesterov. Legenda. Utkir Yusupov. Darvozabon. Oston O'runov. Texnika. Jasur Hasanov. Chapoyo. Oybek Bozorov. Texnika. Abbos Fayzullayev. Umni. Abduqodir Husanov. Kuchli. Va so'nggisi Jamshid Iskandarov. Chapoyo. Bugun Jamshid Iskandarov mehmonimiz bo'ldi. Ishtirok uchun rahmat kattakon. Vaqtingizni ayamay kelganingiz uchun. Va so'nggi so'z o'rnida o'zbek futboli muxlislariga tilaklaringiz, fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Taklif uchun rahmat. Hamma o'zbek futboli muxlislarini kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Hammani uyida tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik, fayz barokatli bo'lsin. O'zbek xalqimizni ham kirib kelayotgan
Yangi yil bilan tabriklayman. Rahmat kattakon, ishlaringizga, karyeringizga omad.